mamlakatimizda aholining ayniqsa yoshlar va xotin-qizlar bandligini oshirish, ularni daromad manbai bilan ta'minlash masalasiga katta e'tibor qaratilmoqda. Bu borada aholining o'z tomorqalarida issiqxonalar tashkil etish orqali o'zini o'zi band qilib kelayotgani mehnatga jalb qilinganlar safini kengayishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi Namangan viloyati va 3 tuman kengash mas'ullari hamda tuman kengash deputati Ranoxon Nazarovalar ayollar bilan yuzma-yuz loyihasi doirasida 3 tumani O'nqayat mahalla fuqarolar yig'ini hududida uyma-uy yurib, ayollar bilan yuzma-yuz muloqotda bo'ldilar. Loyiha doirasidagi o'rganishlar dastavval mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi 3-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi bo'ldi. Mazkur ta'lim muassasasi 610 o'ringa mo'ljallangan bo'lsa-da, lekin bu yerda 1800 nafar o'quvchi 2 smenada ta'lim olar edi. Joriy yil boshida mazkur hududdan saylangan deputat Ranoxon Nazarova tashabbusi bilan maktab 2022 yil investitsiya dasturiga kiritilib, ta'mir uchun 9 milliard 456 million so'm mablag' ajratilib, maktabda 420 o'rinli qo'shimcha bino ham qurilmoqda. Mazkur ta'lim muassasasida ta'mirlash ishlari 2022 yil 19 martdan boshlab Bunyodkor Muboshir mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan boshlangan bo'lib, yangi o'quv yiliga topshirish rejalashtirilgan. O'nhayat mahalla fuqarolar yig'ini Kamolat ko'chasi 172 uyda yashovchi 2013 yilda tug'ilgan Azizbek Tohirjonov bolaligidan nogiron bo'lib, uyda ta'lim oluvchi o'quvchilardan. Azizbek bolaligida ko'p xastalikni boshidan o'tkazganligi sababli sinfdoshlariga yetib olish uchun hozirda ustozlari tomonidan uydagi ta'limni olib kelmoqda. Azizbekning onasi Gulbahor Shokirova ham mahalla fuqarolar yig'ini tomonidan temir daftar ro'yxatiga olingan va ayollar xastaligi bo'yicha tuman tibbiyot birlashmasi ro'yxatida turadi. Mahalla fuqarolar yig'ini raisi va tuman kengashi deputati tomonidan Azizbekka o'quv qurollari berildi. Oilaviy gulchilar sulolasi davomchilaridan bo'lgan Hamida Jo'rayeva ham bugungi kunda o'z-o'zini band etgan ayollardan. Biz oilamizda 9 nafar opa-singillarmiz. Otam Rahimjon Karimov gulchi bo'lganlar. Opa-singillarim bilan barchamiz otamizning faoliyatlarini davom ettirib kelmoqdamiz, deydi gulchi Hamida Jo'rayeva o'z so'zida. Har yili mana shu gullar bayramiga, an'anaviy gullar bayramiga qatnashamiz. Bu yilga bizga yangilik qilib, mana shu tuva yaratdik, bir nima bo'lsin, yangilik bo'lsin deb turib, oddiy bu hali nima sarflamaydi, o'zimizni eski lataladan, mana eski nimalardan, mana uvol ham bo'lmaydi-da, manaqa bunaqa narsalar uvol ham bo'lmaydi, shularni nima qilib kiritib, o'zimizga yangilik yaratdik. O'zi kichkinagina teflis ham bor edi. O'sha kichkinagina teflisidan shunchalik qilib, mana o'ylarimni qildim, joylarni qildik. Navro'z ko'chasida yashovchi Karima Rahmonova bolalikdan nogiron. Shu bilan birga mahalladagi nomdor tikuvchilardandir. Turmush o'rtog'i vafot etgan. Bir nafar farzandi bor. Hozirda yashash xonadonida mo'jazgina tikuv xonasi bor. Karima Rahmonovaning kelini Nilufar Karimova deputat Ranoxon Nazarovaga o'qishini Qo'qon pedagogika institutidan Namangan davlat universitetiga ko'chirib o'tish bo'yicha amaliy yordam so'rab murojaat etdi. Murojaat deputat tomonidan nazoratga olindi. Ish jarayonimda har hafta mahallaga kelishga harakat qilaman. Telefon raqamlarimni berib qo'yganman. Fuqarolar bemalol men bilan muloqot qila olishadi. Men bundan xursand bo'laman. O'sha har bitta murojaatda birortalariga qanaqadir yordamim tegib qolsa, bundan boshim ko'kka yetadi. Chunki inson qadri ulug'lanadigan yurtda yashayapmiz. Tinch, osoyishta yurtda yashayapmiz. Shukrona qilishimiz kerak. Safimiz kengayishi kerak. Mehr-oqibat, ehson qilishlarimiz bizni o'ng qo'lingiz bersa, chap qo'lingiz bilmasin. Tamoyili ham ishlash kerak. Xudoga shukr, yurtimiz, xalqimiz farovon, mehr-oqibat kuchli. Mana shu jarayon yana ham kuchaysa, maqsadimizga erishgan bo'lamiz deb o'ylayman. Tadbir davomida Istiqlol mahalla fuqarolar yig'ini binosida O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasining dasturiy maqsadlariga xayrixoh bo'lgan bir guruh mahalladagi yosh yetakchilar hamda ta'lim fidoilariga tuman kengash deputati Ranoxon Nazarov va tuman partiya kengashi raisi G'anisher Jo'rayevlar tomonidan a'zolik guvohnomalari topshirildi.